Bu Azatlık Radyosu Praga'dan yapramız. Assalomu alaykum. Bugun 15-noyabr payshanba. Hozir Toshkentda kech soat 7. Ozodlik to'lqinlarida jonli muloqotimizning birinchi qismini boshlayapmiz. Praga studiyasida men Mehribon va xabarchimiz Farrux Yusufiy. Buxorolik o'qituvchi Ilhom Jo'rayev viloyatdagi ijtimoiy muammolar bois muddatsiz ochlik e'lon qildi. Hukumat nima qilmoqchi bizni? Tok yo'q, gaz yo'q, suv yo'q. Nima qilmoqchi bizni? Maqsadini bilmoqchiman. O'zbekistonlik gimnastikachi Luiza Galiulina doping majoralari bois 6 oyga xalqaro musobaqalardan chetlatildi. Toshkentda kollej va litseylarda qizlar tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, ularning ginekologik sog'lig'i tekshirilmoqda. Doktor ajratib berilgan, vrach bilan medsestra har kuni gruppa bilan olib chiqib poliklinikada o'zida qildirishyapti. O'zbekistonda go'rkovlar ko'payadi. Yangi yildan qabristonlardagi xizmatlar uchun yana 5800 xodim ishga olinadi. Ozod javob ruknida Rossiya oligarxlariga o'qishga kirish tartiblari borasida suhbatlashamiz. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiramiz. Tilga olingan ushbu mavzularimizga o'tishdan avval xabarchimiz Farrux Yusufiy so'nggi soat yangiliklari bilan tanishtiradi. Marhamat Farrux aka. Rahmat, assalomu alaykum. Xalqaro gimnastika federatsiyasi o'zbekistonlik sportchi Luiza Galiulinani 6 oyga musobaqalardan chetlashtirdi. Federatsiyaning ozodlikka ma'lum qilishicha, bu qaror Galiulinaning London Olimpiadasida doping iste'mol qilgani bilan bog'liqdir. 20 yoshli Luiza Galiulina 2013 yilning 30 yanvariga qadar sport musobaqalarida qatnasha olmaydi. 15 noyabr kuni e'lon qilingan qaror kuchi iyul oyidan boshlangan hisoblanadi. Shu bilan birga Xalqaro Federatsiya O'zbekiston Gimnastika Federatsiyasiga 2100 AQSh dollari miqdorida jarima soldi. Galiulina London yozgi Olimpiya o'yinlaridan avval ko'rikdan o'tgan va uning organizmidan taqiqlangan furosemid moddasi topilganida O'zbekiston tomoni Xalqaro Gimnastika Federatsiyasi qarori yuzasidan 3 hafta ichida shikoyat topshirishi mumkin. 14 noyabr kuni futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi 2014 yilgi jahon chempionati saralash bosqichi doirasida o'tkazilgan o'yinda Eron termasini 1-0 hisobida yutdi. Saralash bosqichining A guruhida bellashayotgan O'zbekiston ayni damlarda 5 o'yindan so'ng 8 ochko to'plagan holda guruh peshqadamligini qo'lga kiritdi. To'plar nisbati 5-4. O'zbekiston terma jamoasi 2013 yil 26 mart kuni bo'lib o'tadigan saralash bosqichi 6 tur o'yinlari doirasida o'z maydonida Livan termasini qabul qiladi. Aynan shu kuni Janubiy Koreya termasi o'z maydonida Qatarni qabul qiladi. Ozodlik to'lqinlarida siz xabarlarni tinglayapsiz. Kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti bosh kotibi Nikolay Bardyur Rossiyskaya gazetaga bergan intervyusida O'zbekistonning mazkur tashkilot a'zoligidan chiqishi yuzasidan ta'assuf bildirdi. O'zbekiston bilan munosabatlar tajribasidan yana bir karra KXJTda mexanik a'zo bo'lish besamar ekaniga yana bir bor amin bo'ldik. Toshkentning tashkilotga qo'shilish, keyin undanligi a'zoligini to'xtatish to'g'risidagi qarorlari mening nazarimda ko'proq hissiyot va vaziyat bilan bog'liq xarakterga ega, dedi Nikolay Bardyuja. Uning aytishicha, O'zbekiston KXJT faoliyatida to'liq qatnashishga tayyor bo'lmagan, shuning uchun ham munosabatlarda ko'plab muammolar yechimi borasidagi yondashuvlarda jiddiy tafovutlar o'rtaga chiqa boshlagan. O'zbekiston bir necha oy avval kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotidagi ishtirokini to'xtatgan edi. Xalqaro xabarlar: Hamas jangarilari G'azodan turib Isroilning janubiy tumanlariga otgan raketalar 3 yahudiy fuqarosini o'ldirdi. Ayni paytda Isroil harbiylari Hamas nazoratidagi G'azo mintaqasida harbiy hujum ko'lamini oshirmoqda. 3 nafar yahudiy tinch fuqarosi Hamas raketasi G'azodan 25 km uzoqlikdagi Kiryat Malachi shaharchasida joylashgan binoga tegishi oqibatida halok bo'ldi. Ular Isroil chorshanba kuni harbiy hujumni boshlaganidan beri yahudiy tomoni ko'rgan ilk talafot bo'ldi. Mudofaa arkoni deb nomlangan
qilingan operatsiya Hamas raketa hujumlariga javoban chorshanba kuni boshlandi va G'azoda uyushtirilgan havo hujumi oqibatida 13 kishi halok bo'ldi. Bosh vazir Benyamin Netanyahu chorshanba kuni qilgan bayonotda Isroil harbiy operatsiyasi ko'lamini oshirishidan ogohlantirdi. BMT xavfsizlik kengashi chorshanba kuni kechqurun mojaroni hal qilish masalasini muhokama qilgani favqulodda yig'in o'tkazdi va ikkala tarafni zo'ravonliklarni to'xtatishga chaqirdi. Xitoy kommunistik partiyasi Si Jinpingni rasman partiya bosh kotibi etib tayinladi. Ху Цзинтао орнына егелеваткен Си партия Марказий Харби комиссиясы раисы етіп хам сайланды ва 2013 ил март ойда Қытай президенті лавазымыны егеллаш хам күтілмақты. Давлетке қарашы Синхуа агентлігінің хабар қылышча Қытайның али башқару тузылмасы қысабланген Компартия политбюросы азазалары саны 9-тадан 7-теге кемайтырылген. Си Джипинг Қытайның яңгі рахбарияты мамлекет халқы тұрмышыны яқшылаш мақсадыда hokimiyat tizimidagi korrupsiya va haddan ortiq byurokratiyaga qarshi kurash olib borishini bayon qildi. Yevropa Ittifoqi statistika idorasi bergan raqamlarga ko'ra 17 davlatni o'z ichiga oluvchi yevro hududi retsessiyani boshidan kechirmoqda. Eurostat idorasi joriy yilning 3-chi choragida Eurohudud iqtisodi 0.1% qisqarganini aytmoqda. 2-chi choragda Eurohudud iqtisodi 0.2%ga qisqargan edi. 2009 yilda global moliyaviy buhron avj olganidan beri Eurohududda retsessiya 2-chi marta kuzatilmoqda. Eurohududning iqtisodlari eng yirik bo'lgan Germaniya va Fransiya 0.2% o'sish kuzatilgan bo'lsa-da, umumiy tendensiya pastga qarab ketmoqda. Italiya, Ispaniya va Hollandiya kabi yirik davlatlarda iqtisodiy pasayish kuzatildi. Afg'onistondagi AQSh qo'shinlarining qo'mondoni general Jon Allen Markaziy razvedka boshqarmasi sobiq direktori David Petraeus atrofidagi janjalga aloqador ayolga yuborilgan emaillar xususida Pentagon o'tkazayotgan tergovda to'la hamkorlik qilishga tayyorligini izhor qildi. Allenning advokati polkovnik Jon Baker o'z mijozi bu ishga aloqador savollarni iloji boricha to'laligicha va tezroq hal qilish istagida ekanini bildirdi. O'zbekiston Markaziy Osiyo va jahon yangiliklari har oqshom soat 18:00, 19:00, 21:00, har tong soat 7:00, 8:00 da Ozodlik to'lqinlarida. Shuningdek, istalgan vaqtda Ozodlik xabarlari matni www.ozodlik.org internet saytida. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini Ozodlik to'lqinlarida kuzating. Saytimizga O'zbekiston ichkarisida qo'yilgan to'siqlarni yengishda sizga Siphon proxy'si yordam qo'lini cho'zadi. Shuningdek, agar qo'lingizdagi mobil telefonlar internetga ulangan bo'lsa, siz saytimizga to'siqlarsiz kirish imkoniga egasiz. Bunday imkonni sizga Ozodlik mobil beradi. Demak, sizni albatta saytimizda kutamiz. Hozir esa dasturimiz davom etadi. Ozodlikdasiz. Ozodlikda qoling. Ozodlikdan gapiramiz. Buxorodagi Qorako'l neft va gaz kolleji o'qituvchisi Ilhom Jo'rayev 14 noyabrdan boshlab muddatsiz ochlik e'lon qilganini aytmoqda. 49 yoshli Ilhom Jo'rayevning Ozodlikka aytishicha, u o'zbek futbolchilarining Eron bilan bo'lgan musobaqasini namoyish qila olmagan, ya'ni chiroq o'chgani bois va shundan keyin uning sabr kosasi to'lib ochlik e'lon qilishga qaror qilganini aytyapti. Bu borada dastur davomida batafsil tanishasiz. Hozir diqqatingizni Toshkentdan olingan bir mavzuga qaratamiz. Toshkentdagi kollej va litseylardagi qizlar guruh-guruh tarzda tibbiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. Ozodlik suhbatlashgan Toshkentdagi litsey o'quvchi qizlari bu ma'lumotni tasdiqlashdi. Toshkentdagi oilaviy poliklinikalarda qizlarning umumiy salomatlik darajasi ultra tovushli moslamalar vositasida tekshirilmoqda va asosiy e'tibor qizlarning ginekologik sog'ligiga qaratilmoqda. Toshkent litseylaridan birida o'qiydigan 17 yoshli qizning Ozodlikka aytishicha tekshiruvlar asosan qizlarning ichqat ekanini aniqlashga qaratilgan. Ozodlik bog'langan Toshkent, Samarqand va Nukusdagi kollejlarning
o'g'il bola talabalari tibbiy ko'rikdan o'tkazilmayapti. Toshkentdagi Politexnika kollejining barcha qizlari shu yil oktyabr oyidan boshlab oilaviy klinikaning ginekologiya bo'limida tekshiruvdan o'tkazilmoqda. Bu ma'lumotni Ozodlikka bildirgan kollej direktoriga ko'ra, qizlarni guruh-guruh qilib tibbiy ko'rikdan o'tkazish tadbiri kollejdagi ma'naviyat majmuasi rahbari zimmasiga yuklatilgan. Bu ma'naviyatchim qilyapti-da? Ha, ma'naviyatchim qilyaptilar-da? Kollej ma'naviyat majmuasi rahbari Ozodlik bilan suhbatda qizlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi qaroriga ko'ra amalga oshirilayotganini alohida ta'kidladi. Vazirlar Mahkamasining 1096 va 1144 raqamli ikkita qaroriga ko'ra qizlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazyapmiz. Yonimizdagi oilaviy poliklinikaga 15-15 ta qilib olib boryapmiz. Ularni ultra tovushli tadqiqot orqali tekshiryapmiz. Vrach va hamshira ajratilgan, deydi suhbatdosh. Bizdagi 9-chi oilaviy poliklinika bor-ku. 9-chi oilaviy poliklinikada bizga doktor ajratib berilgan, vrach bilan medsestra. Ular har kuni gruppa-gruppa bilan olib chiqib poliklinikada o'zida qildirishyapti, fluorografiya qildirishyapti va doktorlardan o'tkazishyapti. Bu qachon boshlandi bu, opa? Oktyabrda. Ha-ha. Qachongacha davom etadi bu narsa? Men sekin-sekin o'tdi, o'zidagi masalan, gruppani 15-15 ta olib chiqamiz-da, 5-5 ta, 10-10 ta qilib olib chiqiladi. O'tdi poliklinikaning o'zining ham normasi bor-ku? Ha, tushundim. Endi bundan maqsad nima? O'sha yosh qizlar homilador bo'lib qolmasin. Erta manaqa seks bilan shug'ullanmasin degan ma'nodami maqsad? Maqsad bolalarning sog'lig'ida shekilli, uni vazirlik biladi. Sog'liqni saqlash vazirligi biladi. Ularning qarori bo'yicha qilinyapti. Ha, demak, qaror bo'yicha qilinyapti. Vazirlar mahkamasini 1096 va 1144 dedi o'qituvchi. Ayni paytda Ozodlik suhbatlashgan litsey o'quvchilari orasida bu tibbiy ko'rik haqida boshqacha taxminlar bor. Toshkentdagi litsey o'quvchilaridan 2 nafari homilador bo'lgani va ularning balog'at yoshidan past bo'lgani O'rta maxsus ta'lim vazirligida muhokama qilingandan keyin o'quv yurtlarida yoppasiga tibbiy ko'rik boshlangan. Ozodlik gaplashgan va ismi noma'lum qolishini istagan qizlarga ko'ra homiladorlik bilan bog'liq janjal ildizi talabalarning paxtaga olib chiqilgan paytiga borib taqaladi. Litsey va kollejlardagi balog'at yetmagan qizlarning homilador bo'lishini oldini olish maqsadida tarbiyaviy soatlar hamda tushuntirish ishlari olib borilayotgani Ozodlik suhbatida bo'lgan o'qituvchilar tarafidan aytildi. Bunday tarbiyaviy soatlar oxirida qizlardan balog'at yoshiga yetguncha jinsiy hayotdan tiyilish, o'zbekona ma'naviy qadriyatlarga amal qilish majburiyati zimmasiga olingan tilxat yozdirib olinmoqda. Plus 42 06 02 61 27 13 Ozodlikka qo'ng'iroq qiling yoki SMS yo'llang. Telefon orqali yoki SMS orqali xabar va ma'lumotlaringizni kutyapmiz. Dasturimiz davom etadi. Qarorgohi Lozanna shahrida joylashgan Xalqaro gimnastika federatsiyasi o'zbekistonlik gimnastikachi Luiza Galiulinani 6 oyga xalqaro musobaqalardan chetlatdi. Shu bilan birga Xalqaro federatsiya O'zbekiston gimnastika federatsiyasiga 2100 AQSh dollari miqdorida jarima ham soldi. Galiulina qonida taqiqlangan furosemid moddasi topilgandan so'ng u dastlab vaqtincha musobaqalardan chetlatilgan va keyin London Olimpiada qishlog'idan haydalgan edi. Xalqaro gimnastika federatsiyasi matbuot vakili Filip Silachining Ozodlikka ma'lum qilishicha, bu qaror Galiulinaning London Olimpiadasi paytida doping iste'mol qilgani va ikkinchi tekshiruv natijalari ham dopingga ijobiy chiqqani bilan bog'liqdir. Yes, 6 months. It was on November 13. Ikkinchi tekshiruv ham sportchi organizmida taqiqlangan furosemid moddasi bo'lganini tasdiqladi va shu asosda federatsiyamiz 13 noyabr kuni bu gimnastikachini 6 oyga xalqaro musobaqalardan diskvalifikatsiya qilishga qaror berdi, dedi Silachi. Xalqaro gimnastika federatsiyasi qaroriga ko'ra 20 yoshli Luiza Galiulina 2013 yilning 30 yanvariga qadar sport musobaqalarida qatnasha olmaydi. Sababi 13 noyabr kuni qabul qilingan qaror kuchi 1 avgustdan boshlab hisoblanadi. Shu bilan birga Xalqaro federatsiya O'zbekiston gimnastika federatsiyasiga 2100 AQSh dollari miqdorida jarima ham soldi. O'zbekiston gimnastika federatsiyasi intizomiy mahkama tinglovga ketgan 2000 Shvetsariya franki, ya'ni bu 2100 AQSh dollari bo'ladi. Ana shu pulni sarf xarajatlarini qoplashi lozim bo'ladi. Luiza Galiulina va O'zbekiston tomoni xalqaro tashkilot qarori yuzasidan kelasi 21 kun ichida shikoyat arizasi bilan chiqishi mumkin. O'zbekiston gimnastika federatsiyasi bosh kotibi Go'zal Filipova xalqaro federatsiya qaroridan xabari borligi, lekin bu yuzadan yozma tarzda izoh berishi mumkinligini aytdi. Если вас интересует информация по Галиулине, мы вам дадим письменно.
виде. Вы мне с письмом обратитесь в федерацию на имя вице-президента или генерального секретаря. Если вам интересно, мы вам дадим расшифровку. С вами разговаривает генеральный секретарь федерации. Фамилия моя Филиппова. Луиза Галиулина Лондон yozgi olimpiadasida O'zbekistonni namoyon etgan yagona sport gimnastikachisi edi. Musobaqalar boshlanishidan 3 kun oldin, ya'ni 25-iyul kuni Galiulina doping sinovidan o'tgan, qonida taqiqlangan furitsemid moddasi topilganidan so'ng u dastlab vaqtincha musobaqalardan chetlatildi, keyin olimpiada qishlog'idan butkul haydaldi. Murabbiylari uning olimpiada medallaridan birini olishiga umid qilishayotgandi. Galiulina bir qator xalqaro musobaqalarda muvaffaqiyatli chiqishlari bilan tanilgan o'zbek gimnastikachisidir. U Qatarda 2005-yil bo'lgan Osiyo chempionati hamda 2010-yil Xitoyda o'tkazilgan Osiyo o'yinlarining bronza medallarini qo'lga kiritgandi. 2011-yil sport gimnastikasi bo'yicha Belgiyada bo'lgan Jahon Kubogi musobaqalarida ham Galiulina 3-chi o'rinni olgan edi. Luiza Galiulina London Olimpiadasida taqiqlangan modda sababli musobaqalardan rasman chetlatilgan yagona o'zbek sportchisi emas. O'zbekistonlik dzyudochi Abdulla Tangriyev qonidagi nasha alomatlari topilgandan so'ng London Olimpiadasiga umuman yo'latilmadi va uning 2 yilga xalqaro musobaqalarda ishtirok etish taqiqlab qo'yildi. O'zbekistonlik kurashchi Saslan Atigiyev qon namunasida ham sportchilar uchun taqiqlangan metil geksanamin moddasi aniqlangandan so'ng u bronza medaldan mahrum etildi. Hozirda Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasidan Tigiyevga berilgan bronza medali va diplomni qaytarib berishni so'ramoqda. Demak, o'zbekistonlik gimnastikachi Luiza Galiulina doping mojarolari bois 6 oyga xalqaro musobaqalardan chetlatildi. Bugungi dasturimizdan o'zbek sportiga oid yana bir mavzu o'rin olgan, bu o'zbek futbolchilarining qo'lga kiritgan yangi muvaffaqiyatiga doir. O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionati saralash o'yinlari doirasida o'tkazilgan, ya'ni 14 noyabr kuni Tehronda o'tkazilgan Eron terma jamoasi bilan bo'lgan o'yinda o'z raqiblarini 0-1 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Bu vaqtdagi lavhamiz dastur davomidan o'rin olgan. Hozir esa dastur davomida yana boshqa tinglashingiz mumkin bo'lgan mavzularni yana bir bor eslatib o'tsam. Buxorolik o'qituvchi Ilhom Jo'rayev viloyatdagi ijtimoiy muammolar bois muddatsiz ochlik e'lon qildi. Toshkentda kollej va litsey qizlari tibbiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. O'zbekistonda go'rkovlar soni ko'payadi. Yangi yildan qabristonlardagi xizmatlar uchun yana 5800 nafar xodim ishga olinadi. O'zbekistonda yana benzin taqchilligi, shuningdek dastur davomidan o'rin olgan ozod javob ruknida Rossiya oliygohlariga o'qishga kirish tartiblari borasida suhbatlashamiz. Demak, bu Ozodlik radiosi, Pragadan gapiryapmiz. Dasturlarimizni tinglashda davom eting. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Beshinchi noyabr kuni Ozodlikning erkin mikrofoniga bog'langan Buxorodagi Qorako'l neft va gaz kolleji o'qituvchisi Ilhom Jo'rayev 14 noyabrdan boshlab muddatsiz ochlik e'lon qilganini aytmoqda. Qorako'l tumani Quvachi qishlog'ida yashovchi 49 yoshli Ilhom Jo'rayevning Ozodlikka aytishicha, O'zbekistonning sport telekanali 14 noyabr kuni o'zbek futbolchilarining Eron bilan musobaqasini namoyish qilgan paytda qishloqda chiroq o'chgan va u o'yinni tomosha qila olmagan. Qorako'ldagi ijtimoiy muammolar borasida kurashib kelayotgan o'qituvchi Jo'rayevga ko'ra, o'zbek futbolchilarining eng muhim o'yinini tomosha qilishdan o'zi kabi ishqibozlar mahrum bo'lgani uning sabr kosasini to'ldirdi. Jo'rayevning iddao qilishicha, u Qorako'ldagi muammolarga qarshi kurashish uchun ochlik qilish yo'lini tanlagan. Qorako'llik o'qituvchi mahalliy hokimlik, qolaversa prezident apparati mutasaddilaridan tumandagi elektr energiyasi, tabiiy gaz, ichimlik suv yetishmovchiligi va aholini qiynayotgan ijtimoiy muammolar sabablarini izohlashni talab qilmoqda. Bizda ana bu Qorako'l tumanidagi ijtimoiy ahvol og'irlashib ketganligi sababli mana hozir bir sutkada bir soat to'q bo'lyapti. Hammasidan nimasi mayliga chidasa bo'lardi, lekin kecha futbol bo'ldi, shuni ko'rib bilmadik. Shuni bizdan mahrum qilishdi. Mana shuning uchun man
Baykot e'lon qildim ki, kechadan beri hech narsa yemayapman. Boshlik e'lon qildim. Nima uchun? Nima, ana bu Qarako'ldagi ijtimoiy ahvol uchun, kerak bo'lsa siyosiy ahvol uchun ochlik e'lon qildim. Kechadan beri hech narsa yemayapman. Tok bergani yo'q, biz televizorda ko'rganik yo'q. Mana bu futbol Eron bilan futboli o'ynaganini ko'rganik yo'q. Hamma joyda bordik, divizionlar o'tirib qolgan, akkumulyatorlar yorilib qolgan. Tok yo'q. Bizi ijtimoiy himoyada emasmiz. Bizlar hozir bizni rayonda yovvoyi ana qadar nima hukm surmoqda. Demak, siz kecha futbolni ko'rolmaganingizdan jahlingiz chiqdi-yu, bugun ochlik e'lon qildingiz. Ochlik e'lon qildim. Qachondan beri ovqat yemayapsiz? Kecha mana shu kechqurungi ovqatni yedim, undan beri hech narsa yemayapman. Mana bir sutka bo'lyapti. Kengroq qilib tushuntirib bering, nima uchun ochlik e'lon qildingiz? Ochlik e'lon qilinganiki, bizda tok yo'q, gaz yo'q. Bir soat beryapti, u kundan bugunga, u ham uzun yo'q. Bir kelib qoladi, qaydan kelamiz, u ratsionasi ham yo'q. Takribir ana bu tartib chiqargan bu aholini ogohlantirilgan tablisasi ham yo'q, jadval ham yo'q. Uzun yo'q, bir soatlar to'g'ri berib qoladi. Nimaga endi bunaqa? Nimaga menga tushuntirib berishdi? Kim tushuntirishi kerak sizga endi? Mahalliy ma'muriyat, hokimiyat, rayon hokimiyati, Buxoro viloyati hokimiyati, sizdan tartibda. Ularni ogohlantirib, men 10 yildan beri patagim to'zilgan. Patak degani borki, ana bu oyog'i kalishning ustiga qo'yib kiyiladigan nakladka. Mana shularni to'zib ketgan. Men toqatim toq bo'ldi-yu, ilojim qolmadi-yu, mana shuni qilishga majbur bo'ldim. Men futbolni ko'rib bilmadim. Shu menga dastak. Men futbolni ko'rib bilmadim. Men O'zbekiston uchun jon qo'ydirib bilmadim. Ilhom aka, demak, shu yillar davomida svet gaz yo'qligiga endi chidab yashab kelyotdingiz-ku, shu bitta futbolni ko'rmagandan keyin bu o'sha sabr kosangizni to'ldiribdi-da. Sabr kosam to'ldi. Men insonman. Men baliq emasman. Men yoki o'rslanga aytganda ham baran emasman. Men yaqinda 3 oy, 4 oy Rossiyada ishlab keldim. Men ana shu jumshut emasman, men ravshan emasman. Men erkin fuqaroman. Endi mana shu ochlik e'lon qilganingizdan shu mahalliy hokimlik, mahalliy mutasaddilarni xabardor qildingizmi? Yo'q, xabar qilganim yo'q, foydasi ham yo'q. Ammo axborot sifatida sizni tanladim, Ozodlik radiosini. Mana shunga chiqib to'xtab, mana shunday qildim. Ilhom aka, endi nimaga erishmoqchisiz ochlik e'lon qilib? Ochlik e'lon qilibki, sababiki nima qilmoqchi bizni? Mana shu hukumat, hozirgi siyosat, hozirgi davlat nima qilmoqchi bizni? Tok yo'q, gaz yo'q, suv yo'q. Nima qilmoqchi bizni? Maqsadini bilmoqchiman. Qanchagacha nima qilmoqchisiz? Shu ochlikni davom ettirmoqchisiz? Qancha muddat? Biror muddat? Ochligi yo nima siyosiy nimaga erishmoqchiman yoki bo'lmasa o'lib ketganlar ham ko'p, men internetdan qiziqdim. Demak, siz ochlikni to'xtatish niyatingiz yo'q? Yo'q, yo'q. Endi nima qilyapsiz? Hech bo'lmasa suv ichyapsizmi? Endi suv hozir salqinda nimaga kerak? Suv ichganim yo'q, ertalabdan beri suv talab yo'q. Ertangiga yana qanaqa bo'ladi, ahvol og'irlashadimi, bu yog'i tomo bo'ladimi, nima bo'ladi, u yog'i xudo biladi. Ilhom aka, siz kollejda o'qituvchilik qilasiz. Bu paxtadan keyin darslar boshlandimi yo'qmi hali? Darslar boshlandi. So'ramoqchi bo'lganim, bu ochlik qilganingiz sizni kollejda dars o'tishingizga xalaqit bermaydimi? Endi birinchi kundan nasib bo'lsa, dushanba kundan borishim kerak. Xudo xolasa, borib bilsam boraman. Agar kuchim yetmasa bormayman, aytib qo'yaman, ogohlantiraman, doktor bor. Ishga bormasangiz, keyin sizni ishdan haydash xavfi yuzaga kelmaydimi? Endi u yog'ini nima admin bu, nima boshqaruv biladi. Kollej boshqaruvi biladi, haydasa haydasin. Men ellikka kirdim, nima qildim O'zbekiston uchun? Nima qildim men? Hech narsa qilmadim. Mayli, haydasa haydasin. Demak, bu Ozodlikning erkin mikrofonga qo'ng'iroq qilgan Buxorodagi Qorako'l tuman neft va gaz kolleji o'qituvchisi Ilhom Jo'rayevning fikrlari edi. Demak, Ilhom Jo'rayevning iddao qilishicha, u 14 noyabrdan boshlab viloyatdagi ijtimoiy muammolar bois muddatsiz ochlik e'lon qilganini aytmoqda. Albatta, Ozodlik Ilhom Jo'rayev bilan bog'liq vaziyatni kuzatishda davom etadi. Siz esa efirlarimizni kuzatib boring. O'zbeklarning savoli ko'p. Nima bo'ldi? Ochilmay ekanmi? Yo'q, bo'ldi menda. Ali qayer bo'lsa, bo'lama, nima bilan shug'ullanadi? Kimga xizmat qiladi? Qaysi mamlakatda shu bir otasi bir prezident, otasi bir boyvachcha qizlar bor? Bu savollarga javob beradigan ko'p emas. Ozod javobga savol yo'llang.
Ozodlik savollaringizga javob topishga harakat qiladi. Ozod javobga savollaringizni Ozod Skype'dan yo'llang yoki erkin mikrofonga ajratilgan 42-06-02-61-27-13 raqamiga sim qo'qing. Savol sizdan, javob bizdan. Bugun ozod javob ruknining yangi soni dasturimizdan o'rin olgan. Siz rukunda Rossiya oliygohlariga o'qishga kirish tartiblari borasida suhbatimizni tinglaysiz. Demak, Rossiyaga o'qishga kirishning 3 xil yo'li bor ekan. Buning qanday yo'llar ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, dasturimizni tinglashda davom eting. Yangi rukun dastur davomidan o'rin olgan. Hozir diqqatingizni O'zbekistonga oid mavzuga qarataman. O'zbekistonda kelasi 2013 yildan boshlab qabristonlardagi xizmatlar uchun yana 5800 yangi xodim ishga olinadigan bo'ldi. Bu xodimlar dafn qilish bilan bog'liq ishlar va qabristonni qorovullash maqsadida ishga olinishi bildirildi. Go'rkovlar sonining oshirilishi masalasi O'zbekiston parlamenti quyi palatasining qurilish va savdo qo'mitasi yig'ilishida ko'rib chiqildi. Majlis qaroriga ko'ra 2013 yilda O'zbekistondagi qabristonlarni obodonlashtirish, dafn qilish bilan bog'liq xizmatlar sifatini yaxshilash maqsadida davlat budjetidan qo'shimcha mablag' ajratilishi so'raladigan bo'ldi. Mamlakatdagi mavjud go'rkovlar shtatiga qo'shimcha tarzda qabristonlarda yana 5800 ish o'rinlarining shtat jadvali hamda oylik maoshlari 2013 yilgi budjet loyihasiga kiritilishi qo'mita tarafidan tavsiya qilindi. Ushbu mavzuga oid qo'shimcha tafsilotlar bilan mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Toshkent shahrida 70 ta qabriston bor, 10-tasi yopilgan, 10-tasi esa boshqa millatga mansub mayitlar uchun mo'ljallangan, deydi Toshkent shahridagi fuqarolarni dafn qilish boshqarmasi boshlig'i Hojiakbar Rasulov Ozodlik bilan suhbatda. Toshkent shahrida 70 ta qabriston bor, 10-tasi yopilgan, 10-tasi boshqa millatga mansub, 50-tasi 3 million aholiga. Toshkent viloyatida 3 million aholi bor, 771 ta mozor bor, har mozorni bilmaydigan odamlar bor, mozorida go'rkovi yo'q, davoli yo'q, chirog'i yo'q, yo'li yo'q. Respublikada 7904 ta mozori, 94 ta mozori respublika prokuraturasi bitta va bitta 1.5 yil o'rganib chiqib, har bittasiga ma'lumot tayyorlab, uni vazirlar mahkamasiga yozib berib, ana ularga qaror qabul qilingan. Bu narsalarni hammasi Toshkent shahrida hech qanaqa muammoni o'zi yo'q. 1968 yili sovminli qarori bilan boshqarma tuzilgan, o'sha kelyapti shundayligicha. U berilayotgan narsalar o'shadagi mozorlarni obod qilishga, oyoqqa qo'yishga, yo'l qurishga, chiroq qurishga, odamlarni ushlattirishga. Deydi dafn qilish boshqarmasi boshlig'i Ozodlik bilan suhbatda. Toshkent o'liklar yoqilmaydigan shahar, Toshkent krematoriya mavjud bo'lmagan shaharlardan biri. Toshkentdagi Qoralola dafn qilish shirkati mutaxassisi Ozodlik bilan suhbatda krematoriya qurish masalasi muhokama qilingani va musulmonlar hamda boshqa din vakillari taklifiga ko'ra bu g'oyadan voz kechilganini aytdi. Krematoriya qabul qilinmagan. Krematoriya qabul qilinmagan, nega biz musulmonlarda krematoriya qilinmaydi o'zimizda, keladi. O'sha yerga ko'mish qabul qilingan. Ba'zi Yevropa millatlari ham bunga qarshi bo'lgan. Toshkentga ko'chmoqchi bo'lishgan bu narsa. Qancha katta mablag' bilan bog'liq narsa bo'lgan, lekin buni qabul qilinmagan, qurilmagan. Bu boshlangan hisob-kitoblari qilingan, krematoriya qilinmagan. Krematoriya yo'q, Toshkent shahrida yo'q. O'zbekistonda umuman O'zbekistonda mana krematoriya yo'q bo'lsa kerak. Musulmonlar mayitni yerga ko'madi, nasroniylar va yahudiy din peshvolari ham krematoriya qurilishi borasidagi taklifga qo'shilishmadi. Hozir O'zbekiston hududida krematoriya yo'q, yaqin orada ham ochilmasa kerak, dedi mutaxassis Ozodlik bilan suhbatda. Suhbatdoshga ko'ra, O'zbekistonda qabristonlarni ijaraga berish va xususiylashtirish takliflari ham rad qilingan. Yo'q, ijaraga biz o'tamiz, ijaraga beramiz, chiqadi bizga. Bu agar ijaraga berib, birinchi narsa anaqa ham bo'ldi, qabriston sotib olish anaqasini ham ko'rishdi-da, lekin sotib olib bo'lmaydi qabriston, shaxsiy qilib bo'lmaydi, xususiy qilib bo'lmaydiki, pulni bolalar ko'rmadi, pulni yo'llar qayerga olib boradi odamlarni ko'mishga. Yo tomonlar o'ylab, har tomon fikrlar o'tib chiqilgan, lekin bu narsa qabul qilinmaganki, xususiy bo'lsa xususiy qilish ham bir o'ylab ko'rishdi-da bular. Ijaraga berish, ijaraga berolmaysiz qabristonlarni yerini. Bu davlat yeri hisoblanadi bu. Suhbatdoshga ko'ra, qabristonlarni xususiylashtirish borasida biznesmenlardan taklif tushganida rad qilingan, chunki bunaqada puli borlar dafn qilinib, puli yo'qlar mozorsiz qolishi mumkin, deydi Toshkentdagi Qoralola dafn qilish shirkati mutaxassisi. Masalan, oddiy to'si 400 ming taxminan. Ha. Mashina, magila, ali grob, venok, shunaqa narsalar. Ha, endi nima, musulmonlar qabristoni ham bormi, musulmon odam bo'lsa? Musulmonlar qabristoni ham bor, musulmonlarga undan sal arzonroq bo'ladi. Qancha bo'ladi?
350 000 borib qoladi. Hozir bitta nasroniyni ko'mish xizmati 400 000 so'm, musulmonni ko'mish esa sal arzonroq, deydi suhbatdosh. O'zbekistondagi 8 000 ziyod qabriston asosan davlat byudjeti bois faoliyat yuritayotgani aytiladi. Keyingi yillarda mamlakat tashqarida ishlayotgan O'zbekiston fuqarolarining soni 1 milliondan oshgani barobarida ular orasida vafot etganlarni ko'mish bilan bog'liq muammolar ham chiqmoqda. Shu o'rinda so'nggi soat yangiliklarini qisqa satrlarda yana bir bor eslatib o'tsam. Kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti bosh kotibi Nikolay Bardyuja Rossiyskaya gazetaga bergan intervyusida O'zbekistonning mazkur tashkilot a'zoligidan chiqishi yuzasidan ta'assuf bildirdi. Hamas jangarilari G'azodan turib Isroilning janubiy tumanlariga otgan raketalar 3 yahudiy fuqarosini o'ldirdi. Ayni paytda Isroil harbiylari Hamas nazoratidagi G'azo mintaqasida harbiy hujum ko'lamini oshirmoqda. Xitoy kommunistik partiyasi Si Jinpingni rasman partiya bosh kotibi etib tayinladi. Kuzintao o'rnini egallayotgan Si partiya markaziy harbiy komissiyasi raisi etib ham saylandi va 2013 yil mart oyidan Xitoy prezidenti lavozimini egallashi ham kutilmoqda. Yevropa ittifoqi statistika idorasi bergan raqamlarga ko'ra 17 davlatni o'z ichiga oluvchi Yevro hudud resepsiyani boshdan kechirmoqda. Eurostat idorasi joriy yilning 3-chi choragida Yevro hudud iqtisodi 0.1%ga qisqarganini ma'lum qildi. Afg'onistondagi AQSh qo'shinlarining qo'mondori general Jon Allen, Markaziy razvedka boshqarmasi sobiq direktori David Petraeus atrofidagi janjalga aloqador ayolga yuborilgan emaillar xususida Pentagon o'tkazayotgan tergovda to'la hamkorlik qilishga tayyorligini izhor qildi. Xabarlarning to'liq matnini albatta saytimizdan topasiz. Ozodlik saytiga O'zbekiston ichkarisidan Sayfon yoki Ozodlik Mobi proksilari orqali yo'l topasiz. Sizni saytimizda kutamiz. Hozir esa dasturimiz davom etadi. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlik Online, Ozodlikning Skype'dagi manzillar. Bog'laning, do'stlashing va so'nggi xabarlar, sensatsion yangiliklar, muhim voqealar rivojining shohidi bo'ling. Yoki Ozodlikni xabardor qiling. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlik Online, Ozodlikning Skype'dagi manzillari. Demak, Skype orqali ozodlik bilan bog'lanish juda qulay imkoniyatlardan biri. Albatta, Skype orqali xabar va ma'lumotlaringizni kutib qolamiz. Hozir esa dasturimiz davom etadi. Moskva shahar prokuraturasi qozog'istonlik er-xotin qo'lidan qullikdan ozod etilgan O'zbekiston fuqarolari bilan bog'liq tergov jarayoni yopilganini ma'lum qildi. Joriy yilning 30-oktyabr kuni qozog'istonlik tadbirkor er-xotinlar o'z do'koni yer to'lasida 12 nafar O'zbekiston va Qozog'iston fuqarosini bir qancha yillar davomida qullikda saqlab kelgani aniqlanganida. Mavzuga oid qo'shimcha tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Moskva prokuraturasi Galyanova tumanida joylashgan qozog'istonlik tadbirkor er-xotin Sakim Muzdibayev va Jansulu Ustambekovalarga tegishli oziq-ovqat do'konidan huquq faollari tomonidan ozod etilgan O'zbekiston fuqarolari ishida qullik yoki boshqa jinoyat alomatlari aniqlanmadi degan asosda tergovni to'xtatish to'g'risida qaror chiqardi. Ozodlik bilan suhbatda Moskva shahar prokuraturasi axborot bo'limi rahbari Yelena Rassoxina Preobrazhensky tuman prokurori qarori ommaviy axborot vositalari tomonidan biroz noto'g'ri talqin qilinayotganini aytadi. Прокурор Преображенский, на территории которого это, он не усмотрел достаточных оснований для возбуждения уголовного дела. Преображенский туман прокуроры jinoiy ishni qo'zg'atish uchun yetarli asos ko'rmadi. Tergov qo'mitasi bu qaror ustidan shikoyat qildi. Ya'ni jinoiy ishning o'zi ochilgani yo'q. Hozircha bizning qo'limizda shu do'konda go'yo odamlar ozod qilingani to'g'risida tergov qo'mitasi tomonidan ochilgan taftish materiallari bor xolos. Prokurorimiz esa aynan shu materiallarga tayanib, u yerda odamlar qullikda saqlangani haqidagi iddaolar jiddiy tekshirilishi lozimligini ta'kidladi, dedi Moskva prokurori katta yordamchisi Yelena Rassoxina. Prokuratura vakillasi ozodlik bilan suhbatda o'zbek ayollari shu yillar davomida bemalol qochib ketishlari mumkin edi. Ular bu masalada hech qayerga murojaat qilishmagan, demak, u yerda majburlash alomatlari bo'lmagan, deya sodda xulosa chiqarib berdi. Magazin podvalda 10 yil davomida ushlab turilganligini gapirgan o'zbekistonlik Laylo Ashirova mahbusalarning har bir qadami nazorat ostida bo'lgani, arzimas kamchilik
uchun qattiq jazolanib kelingani bois o'zlarida qochish imkoni bo'lmaganini aytadi. Ну как приехали, уже как наши уже паспорта забрали и не вернули нам. И столько лет даже по телефону, когда иногда разрешали нам разговаривать с родителем, они Biz kelishimiz bilan pasportlarimiz olib qo'yildi va shuncha yil davomida berilmadi. Ba'zan telefonda ota-onalarimiz bilan gaplashganda, ular telefonni baland ovozga qo'yib, bizni yaqinlarimizga ishlarimiz yaxshi deb gapirishga majburlashardi. Biz ko'chaga chiqmas edik. Ota-onamiz nega pul jo'natmayapsan desa, biz pullarimizni mashinaga, kvartiraga yig'yapmiz. O'zimiz borganda olib boramiz deyishimiz kerak edi, dedi Laylo Ashirova. Shuningdek, o'zbek mardikorlari qozog'istonlik do'kon egalari, mahalliy politsiya xodimlari bilan hamtovoq bo'lgan. Ularning qing'ir ishlariga politsiyachilar doimo ko'z yumib kelganini iddao qilishmoqda. O'zbekistonlik Laylo Ashirova va Boqiya Qosimovalar huquqlarini himoya qilayotgan faollardan olingan ma'lumotlarga ko'ra, do'kon xo'jayikasi Jansulu Ustambekovaning Sholpan va Janar ismli ikki singlisi bor. Sholpan 2002-yilda birovni qullikka mahkum etish ishi yuzasidan allaqachon qisqa muddatga ozodlikdan mahrum etilib o'tirib chiqqan. 2001-yilda xuddi shu magazinda olib borilgan maxsus amaliyot natijasida 15 dan 18 yoshgacha bo'lgan 10 nafar markaziy osiyolik qizning ozod etilishi katta shov-shuvga sabab bo'lgan edi. Politsiya xabariga ko'ra, 2001-yil noyabrida Istanbekovaning qamoqxonaga aylantirilgan do'konida pichoq bilan urib o'ldirilgan 15 yashar qizning murdasi aniqlangan. Qizig'i, Sholpan Istanbekova 2003-yilda shaxsan prezident Vladimir Putin tomonidan insonparvarlik tamoyillari asosida afv etilgan. Sholpan qamoqxonadan chiqqunga qadar tadbirkor opa-singillar allaqachon Moskvada 5 ta do'kon egasiga aylangan. Rossiya huquq faollari Istanbekovalar oilasining bu kabi qator jinoyatlariga aloqador bo'lish mumkinligini ta'kidlamoqda. Fuqaroviy ko'mak qo'mitasi muvofiqlashtiruvchisi Anastasiya Denisova Moskva prokuraturasi chiqargan qaror haqiqatga mutlaqo mos kelmasligi, Istanbekovalar sodir etgan jinoyatlari uchun javob berishlari kerakligini gapiradi. Вот девушки настроены решительно, поскольку они понимают, что если они сейчас не будут идти до конца, то Qizlarimiz qat'iy ruhda kurashni davom ettirishga tayyor. Ular oxirgacha borishmasa, o'z hayotlari jiddiy xavf ostida qolishini tushunib turibdi. Shu sababli biz ham tergovchilar bilan jinoiy ish qo'zg'atilishi uchun barcha imkoniyatlarni ishga solamiz, deydi Ozodlik bilan suhbatda Moskvadagi migrantlar himoyasi bilan shug'ullanuvchi Anastasiya Denisova. Suhbat davomida Anastasiya Qozog'istonda ham Uralskaya ko'chasidagi Istanbekovalarga tegishli boshqa bir do'konda uzoq yillar qullikda saqlangan yana bir ayol topilganini bildirdi. Midbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Qirg'iziston bosh prokurori parlamentni bir qator deputatlar jinoiy javobgarlikka tortilishidan ogohlantirdi. Ayni paytda parlamentning 4 deputati turli jinoyat ishlari yuzasidan hibsda saqlanmoqda. Parlament deputati Nariman Tulliyev Bishkek shahar meri lavozimini egallab turganida davlatga 100 million so'm miqdorida ziyon keltirganlikda ayblanmoqda. Bosh prokurorga ko'ra uning ishi bir necha kundan so'ng sudga o'tkaziladi. Deputat Sadir Japarov, Qamchibek Tashiyev, Talant Mamitov 3 oktyabrda namoyish uyushtirib, parlament va prezident ma'muriyati joylashgan Oq uyni bosib olishga harakat qilganlikda ayblanib hibs qilingandi. Mavzu tafsilotlari bilan Bishkekdan Elmurod. 14 noyabr kuni Qirg'iziston parlamentiga chiqish qilgan bosh prokuror Aida Salyanova yaqin oyda bir qator deputatlarni jinoiy javobgarlikka tortish uchun ruxsat olgani parlamentga kelish haqida ma'lumot berdi. По факту возбуждать ответы бар, в отношении депутата возбуждать ответы бар, ушундай Ayrim faktlar yuzasidan bir qator deputatlarga jinoyat ishi ochilishi mumkin. Hozirgi kunda ochilgan jinoyat ishlari ham bor. Bu ishlar yetarli darajada tayyor bo'lganidan so'ng men bu hujjatlarni ko'tarib parlamentga kelaman. Hozir jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkin bo'lgan deputatlar ismini oshkor etishga ertaroq, dedi Aida Salyanova. Parlament deputati Nariman Tulliyev Bishkek shahar meri lavozimini egallab turganida davlatga 100 million so'm miqdorida ziyon keltirganlikda ayblanmoqda. Bosh prokuraturaga ko'ra uning ishi bir necha kundan so'ng sudga o'tkazib beriladi. Deputat Sadir Japarov, Qamchibek Tashiyev, Talant Mamitov 3 oktyabrda namoyish uyushtirib, parlament va prezident ma'muriyati joylashgan Oq uyni bosib olishga harakat qilganlikda ayblanib hibs qilingan. Ularga nisbatan jinoyat ishlari hozircha yakunlangani yo'q. Deputat Nurlan Sulaymonovga ham korrupsiya ayblovi bilan jinoyat ishi ochilgan. Parlament maxsus komissiyasi deputat Nariman Tulliyevni hibsga olish jarayonida qonun me'yorlari buzilganini iddao qildi.
Атагенде кармап келу алып, анан кийин документтерди арткычлоо менен толтуруш. Avval hibsga olinib, keyin hujjatlarni boshqa kunda to'ldirish tergov amaliyotiga aylanib qoldi. Tuleyevni hibs qilganlardan so'ng bir necha oy o'tgachgina bosh prokuror bizga bu boradagi hujjatlarni taqdim qila oldi. Holbuki bu ish hibsga olinishdan oldin amalga oshirilishi kerak edi, dedi komissiya raisi Qurmanbek Usmonov. Parlament maxsus komissiyasi deputat Nurlan Sulaymonov 2 oydan beri Germaniyada yuragini davolatayotgani, shuning uchun u Qirg'izistonga qaytib kelganida uni hibs qilmay jinoiy ishni yakuniga yetkazish yuzasidan qaror loyihasini taklif qildi. Lekin Qirg'iziston parlamentining ko'pchilik deputatlari bu qarorga qarshi chiqishdi va parlament huquq tartibot tuzilmalariga tergov olib borishda xalaqit berish kerak emas. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, jinoyat qilganidan so'ng jazoga tortilishi lozim degan nuqtai nazarni bildirishdi. Hali mezon buzgan deputatlar bo'lsa, birinchi kezakda biz qo'l tegizishga yashirinmay. Agar qonunni buzgan deputatlar bo'lsa, ular daxlsizlik maqomini o'zlari uchun qalqon qilishi kerak emas. Deputat bo'ladimi, vazir bo'ladimi, javobgarlikka tortilishi shart. Jamoatchilik bizga xuddi mana shunday talabni qo'ymoqda, dedi deputat Erkin Alimbekov. Parlament deputatlari o'z hamkasblariga nisbatan ochilgan jinoyat ishlarini va ayrim deputatlarning hibsda saqlanayotganini siyosiy quvg'in sifatida baholamasliklarini bildirmoqdalar. Biroq muxolifatdagi Atajurt partiyasi 3-oktyabrda Oq uyni bosib olishga harakat qilgani uchun hibs qilingan partiyadoshlari deputat Qamchibek Tashiyev, Sadir Japarov va Talant Mamitovni siyosiy quvg'in jabrdiydalari sifatida tilga olmoqda. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek. Ozodlikni Facebook'da ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, latinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. Ozodlikni shuningdek Twitter ijtimoiy tarmog'i orqali ham kuzatish imkoniga egasiz. Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionati saralash o'yinlari doirasida 14 noyabr kuni Tehronda Eron terma jamoasini 0-1 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. O'yinning 72 daqiqasida O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi Ulug'bek Boqayev tomonidan urilgan gol Mirjalol Qosimov shogirdlarini 2014-yilgi jahon chempionati saralash o'yinlarining 4-bosqichidagi muhim g'alabani keltirdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi yarim himoyachisi Server Jeparovning asosiy to'p uzatmasidan so'ng o'zbekistonliklar hisobda oldinga chiqib oldi. O'yin asosiy muddatiga qo'shib berilgan vaqtning tugashiga 2 daqiqa qolganida Eron terma jamoasi Neserov darvozasini ishg'ol etishga muvaffaq bo'ldi, biroq eronlik hujumchi o'yindan tashqari holatda bo'lgani uchun hakam bu golni ham inobatga olmadi. Tehrondagi g'alabadan so'ng O'zbekiston milliy terma jamoasi hisobidagi 8 ochko bilan A saralash guruhida peshqadam bo'lib oldi. Saralash bosqichidagi navbatdagi o'yinlar 2013-yilda bo'lib o'tadi. 26 mart kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi Toshkentda Livan bilan bahs olib borsa, Janubiy Koreya o'z maydonida Qatarni qabul qiladi. Eron terma jamoasi esa dam oladi. Eslatib o'tamiz, saralash guruhida dastlabki 2 o'yinni egallagan terma jamoalar 2014-yili Braziliyada bo'lib o'tadigan jahon chempionatiga to'g'ridan-to'g'ri yo'llanmani qo'lga kiritadi. Guruhda 3-uchinchi bo'lgan jamoa qo'shimcha play-off bahslarida mundial yo'llanmasini qo'lga kiritishga harakat qiladi. O'zbekistonning Tehrondagi g'alabasi 14 noyabr kuni bir guruh o'zbek ishqibozlari tomonidan Twitter va Facebook ijtimoiy tarmoqlaridagi quvonchli xabarlar bilan to'lib toshdi. Jumladan Ozodlikka ham qo'ng'iroqlar bo'lib, mana shu g'alabadan xursandliklarini Ozodlik tinglovchilari bildirmoqda. Jumladan Rustam Rajabov ham O'zbekiston terma jamoasining Eron jamoasi ustidan g'alabasidan xursandligini bildirib, shunday fikrlarni bildirdi. Kecha futbol bo'yicha jahon chempionati saralash 4-chi bosqichida o'yin Eronda O'zbekiston bilan Eronda. O'yinni ko'ra olmadimiz, siz orqali, bolalar orqali eshitdim. Shunaqangi xursand bo'ldim, shunaqangi. Asti qo'yaverasiz. Hattoki 96-yil Osiyo o'yinlarida chempion bo'lganda ham bunchalik xursand bo'lmagandim. Hattoki jahon chempionatidagidan ham ustun bo'lib ketdi. Chunki alamni hech bo'lmasa bir marta oldik alamni. Chunki Osiyoda 4-chi jamoa bo'lib turganimiz bilan Eron bizdan bir pog'ona yuqorida edi. Hozir yana yuqoriga chiqdik deb o'ylayman o'sha g'alabadan keyin. Lekin baribir hamma futbolchilarga kim kecha jon kuydirib o'ynagan bo'lsa, yana trener Mirjalol Qosimovga, hammasiga rahmat aytmoqchi edim. Va
Bir vaqtlar bundan 4 yil 5 yil oldin rahmatlik Hojiboy Tojiboyev qiziqchi shunaqa gaplarni aytgandiki, O'zbekiston mana bu yil jahon chempionatiga chiqa olmadi. Chiqa olmaydi hamda degandi. Lekin oxirida aytgandiki, biz ham rozi edik o'sha Germaniyaga borib o'ynamasa ham mayli edi, bir dona muzqaymoq yeb kelsa ham mayli. Lekin hozir muzqaymoqni Yevropada emas, biz mundialda yeyishimiz kerak endi. Nima deb o'ylaysiz, endi hozir O'zbekiston milliy terma jamoasini Braziliyaga borish uchun imkoniyatlari qanday? 95%ga. 5% bilmadimi, lekin 95% mundial bizniki. Ikkinchi o'rin bo'lsa-da bizniki. Kechagichalik hech xursand bo'lmaganman. Chunki 70 ming muxlis ichidan o'zbek o'g'lonlari o'zini ko'rsatsa bo'lar ekan, lekin ularga nima ta'sir qildi deb o'ylayman. 3 yil 4 yil oldin aytgan rahmatlik Hojiboy Tojiboyevni o'sha gaplari ta'sir qilgan. Yozgandim men. G'alaba Eron O'zbekiston 0-2 deb. Lekin bilmadim, xudo og'zimga solgan ekan 0-2 emas, 0-1 bo'ldi. Qaltis vaziyat u, lekin baribir Hojiboy Tojiboyev aytganidek qo'pol bo'lsam, enasini emdirdik. O'zlari ham chetga chiqib enasini emib kelardi, lekin chetga chiqib enasini emdirdik biz. Osiyoning 3-chi komandasi bizmiz endi. Biz balkim 2-chi, 1-chi bo'larmiz. Omad tilayman barcha futbolchilarga. Hozirgina eshitganingiz mavzu sizni ham qiziqtirgan bo'lsa yoki bunga qo'shimcha qiladiganingiz birorta ma'lumot bo'lsa, marhamat, Ozodlik radiosi elektron manziliga maktub yozing. O'zbekweb elektron pochta belgisi arifarel.org. Darvoqa, agar telefon raqamingizni qoldirsangiz, sizga albatta bog'lanamiz. Toshkent shahrida haydovchilar benzin olish uchun soatlab navbat kutishiga to'g'ri kelyapti. Benzin yo'q bo'lar ekan, benzin qimmat bo'lar ekan degan vahimada haydovchilar mashina baklarini to'ldirib benzin sotib olyapti. O'zbekiston viloyatlarida esa benzin juda kam miqdorda tarqatilyapti. Ayrim viloyatlarda 1 litr benzinning narxi qo'lda 2 barobarga chiqib ketdi. Benzinga oid muammolarni va uning taqchillashib ketgani sabablarini hamkasbim Sadriddin Ashur o'rganishga harakat qildi. Toshkent shahrida 15 noyabr kuni benzin umuman tortilib qoldi. Yonig'i keltirilgan ayoqchilarda turna qator avtomobillar navbati vujudga keldi. Shu kuni mashinasiga benzin quygani borgan toshkentlik mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanov yaqin 1 soat navbatda turganini aytdi. Nima deyman, Sevirni vokzali oldidagi zapravkadaman. Poytaxt o'yin degan zapravka. Men turganimga 48 minut bo'ldi hozir. Eng dastlabki odamlar baklarni to'ldirib olyapti-da hammasi. Deydi Abdurahmon Tashanov. Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida istiqomat qiluvchi Narimonning aytishicha, To'ytepa shahri va uning atrofidagi 10 yaqin ayoqchilardan faqat bittasi ishlayapti. Masalan, bitta zapravka 24 soat ichida taxminan shu 5 soat yo 6 soat ishlayapti uzoq bilan. Undan ortiq emas. Menimcha taxminan bir mashina benzin beryapti adashmasam bitta zapravkaga. Bu oldimizda tak nechta zapravka bor? 1 Bizga yaqin deta bir shu 10 km atrofida 7tami 8ta zapravka bor. O'zgazoyldan bor, uniki 2tasi bor. O'zgazoylda benzin detayn yo'q hisobda, bir bo'ladi, bir bo'lmaydi. Mana ko'proq xususiylarda borda. Kechadan oldin benzin quydim, taxminan bir soat emas, yarim soatdan oshiqroq vaqt ketdi. Deydi To'ytepalik Narimon. O'zbekistonning janubiy viloyatlarida benzin taqchilligi paydo bo'lganiga bir oydan oshdi, deydi Jarqo'rg'onlik O'ral aka. Kam. Ketib turdi, haftasiga bir vagon keladi, metroga. Qo'lda 4000, zapravkalarda sotilyapti 2000. Birda sotiladi, somon somoni yo'q. Qo'lda bakalichkada bor, qancha desan sotiladi. Endi qancha bo'ldi shuni yo'q bo'lganiga? Bizda Surxondaryoda bir oylar bo'ldi shunday bo'lgan. Deydi Jarqo'rg'onlik O'ral aka. Qashqadaryo viloyati tumanlarida ham 1 litr benzin qo'lda 3,5 ming so'mga chiqib ketdi, deydi Koson tumanida istiqomat qiladigan Akrom. Benzin nimalarda yo'q, zapravkalarda yo'q, hozirgi qo'lda bor. Benzin zapravkalarga kelsa ham bitta misol bizni shahrimizga 15ta zapravka bo'lsa, shuni bittasiga keladi hozirgi. U ham ochiladi, mashinalar birini turistlar mashin bo'ladi, ko'p bo'ladi, yetganiga yetadi, darvaqa borib oladi. Qo'lda qancha qo'lda? Bizaga 3,5 litr, 3,300, 3,400. Deydi Kosonlik Akrom.
Ozodlik Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Buxoro, Samarqand viloyatlaridagi manbalariga ham qo'ng'iroq qilib ko'rdi. Suhbatdoshlarning aytishlaricha, xo'roz hamma joyda ham bir xil qichqiryapti. Paxta mavsumi boshlangandan buyon hamma joyda benzin taqchillashib qolgan. Ozodlik bu muammoga munosabat olish maqsadida o'z neft mahsulot sadorlik kompaniyasi bilan bog'landi. Kompaniya mulozimi Xurram Rahimov viloyatlarda nima sababdan benzin taqchillashib qolganidan xabari yo'qligini aytar ekan, biroq Toshkent shahridagi taqchillik sabablarini shunday izohladi. Uning aytishicha, Toshkentda sovuq tushgani sababli gaz ozgina tortilganidan keyin gazda yuradigan mashinalar benzin olishga majbur bo'lmoqda. Toshkentdagi ayoqqishlarga avval qancha benzin berilgan bo'lsa, hozir ham shuncha berilyapti, fond kamaygani yo'q. Ikkinchidan, odamlar benzin qimmat bo'larmish, benzin yo'q bo'larmish degan vahimaga tushib qolishgan. Agar ehtiyoji uchun 10 litr oladigan bo'lsa, endi 50 litrdan olishyapti, balki uylardagi kanistralarga bo'shatib yana qaytib kelib olayotgandir. Ya'ni odamlar sunniy ravishda o'zlariga muammo yaratmoqda. Shuning hisobiga zapravkalarga berilgan mahsulot tez tugab qolishi va zapravkalar ishlamasligi vujudga kelmoqda, deydi O'zneft mahsulot mulozimi Xurram Rahimov Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda. Demak, O'zbekistonda benzin taqchillashgani aytilyapti. Xo'sh, xo'roz hamma joyda ham birdek qichqiryaptimi? Siz yashayotgan viloyatda, tumanda, qishloqda benzin masalasi qanday? Muammo bormi? Qanchadan sotib olyapsiz? Qo'ldami yoki oddiy zapravkalardanmi? Qanchaga olyapsiz? Agar bu borada Ozodlik bilan suhbatlashmoqchi bo'lsangiz, iltimos bizga xabar qiling. Demak, Ozodlikka Ozod Skype, erkin mikrofon skayplari orqali murojaat qilishingiz mumkin yoki bizga qo'ng'iroq qilishingiz ham mumkin, SMS yo'llashingiz ham mumkin yoki saytimizga kirib sharh sifatida ham qoldirish imkoniga egasiz. Endi diqqatingizni Ozod javob rukniga qarataman. Demak, Ozod javobning yangi rukni efirda. O'zbeklarning savoli ko'p. MTS nima bo'ldi? Boshqa ochilmayotganmi? Yo'q, bo'ldi endi. Qaysi bo'lsa bo'laman, nima bilan shug'ullanadi? Kimga xizmat qiladi? Qaysi mamlakatda shu bir otasi bir prezident, otasi bir boyvachcha, qizlar bor. Bu savollarga javob beradigan ko'p emas. Ozod javobga savol yo'llang. Ozodlik savollaringizga javob topishga harakat qiladi. Ozod javobga savollaringizni Ozod Skype'dan yo'llang yoki erkin mikrofonga ajratilgan 42 06 02 61 27 13 raqamiga sim qo'qing. Savol sizdan, javobi bizdan. Ozod javobning bugungi sonida O'zbekiston fuqarolarining Rossiya oliygohlariga o'qishga kirish tartiblari borasida suhbatlashamiz. Chelyabinsk viloyatida ishlayotgan andijonlik Nozim aka o'g'lini Moskvada o'qitish rejasi borligini aytib, o'zbekistonliklarning Rossiya oliygohlariga o'qishga kirish tartiblari bilan qiziqdi. O'g'lim bu yil kollejni tugatayapti. O'qishga kirishi uchun pul yig'ayapman. Shu Moskvada o'qitsam degandim. Lekin Rossiya institutlariga o'zbekistonliklarni qabul qiladimi? Agar qabul qilsa, qanday hujjatlar topshirish kerak? O'qish narxi qancha bo'lishi mumkin? Iltimos, Ozod javob orqali shu savollarga oydinlik kiritsangiz. Deya so'radi Nozim aka Ozodlikka elektron maktub yo'llab. Biz bu savollarga javob topish maqsadida Rossiya ta'lim va fan departamentiga murojaat qildik. Departament mutaxassisi Boris Jelezovning Ozodlikka aytishicha, O'zbekiston fuqarolari Rossiya oligarxlariga 3 yo'l orqali o'qishga kirishlari mumkin. Birinchisi tijorat yo'li bilan o'qish. Jelezovga ko'ra, Rossiya oligarxlarining nufuzidan kelib chiqib, institut universitetlarda o'qishning 1 yillik narxi 2500 AQSh dollaridan 15 ming dollargacha tashkil qiladi. Среднегодовая стоимость обучения, по вузам, порядка 2500 долларов. До 10-15 тысяч долларов, в зависимости от программы. 1 yillik o'qishning o'rtacha narxi oliygohiga qarab 2500 dollardan 10 ming 15 ming dollarga boradi deyish mumkin. Narx oliygohlarning dasturidan kelib chiqadi. Ularni o'zi belgilaydi o'qish narxini. Iqtisodiyot oliy maktabi Moskva davlat universitetlarida o'qishning 1 yillik narxi taxminan 15 ming dollargacha, ya'ni yiliga. O'zbekiston fuqarolari tijorat yo'li bilan o'qishni xohlasa, o'zlari tanlagan universitet belgilagan narxni to'lab bemalol o'qishlari mumkin. Ikkinchisi budjet hisobidan o'qish.
Jelizovga ko'ra, Rossiya qonunchiligi belgilagan tamoyillarga ko'ra O'zbekiston fuqarolari Rossiya oligarxlariga budjet hisobidan o'qishga kirish huquqiga ega. У нас есть законодательство о соотечественниках, в соответствии с которым все лица, которые либо сами когда-то были гражданами СССР или России, либо их предки были гражданами СССР или России, имеют право поступать в российские вузы на бюджетные места, то есть на места. Rossiyada vatandoshlar dasturi bo'lib, unga ko'ra o'zbekistonlik fuqaroning o'zi yoki ota-bobolari avval Rossiya yoki SSR fuqarolari bo'lgan bo'lsa, ular Rossiya oliygohlariga byudjet hisobidan o'qish uchun hujjat topshirishga haqli, lekin ular imtihon topshirishlari shart bo'ladi. Agar O'zbekiston fuqarosi yagona davlat imtihonini muvaffaqiyatli topshirgan bo'lsa, Rossiya oliygohlariga muammosiz qabul qilinadi. Lekin yagona davlat imtihonini topshirmagan bo'lsa, universitetga imtihon topshirishi shart. Har bir universitet qabul jarayonini o'zi belgilaydi va shundan kelib chiqib, oliygohlarda alohida imtihonlar o'tkaziladi. Bu holatda O'zbekiston fuqarolari xuddi rossiyaliklar bilan bir xil huquqqa ega bo'ladi. Agar imtihonlarni yaxshi topshirsa, bepul o'qish imkonini qo'lga kiritadi. O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida viza joriy qilinmagan o'zbekistonliklar bemalol kelib, Rossiyada imtihonlarni topshiraverishlari mumkin. Uchinchisi, kvota orqali o'qish. Jelezovning aytishicha, Rossiya hukumati mamlakat oliygohlarida bepul o'qish uchun O'zbekiston fuqarolariga har yili 300-320 o'ringa kvota ajratadi. В России есть 638-е постановление правительства. В соответствии с этим постановлением правительства выделяются квоты для стран для приёма на бюджетные места. Это дополнительно. Rossiyada hukumatni 638-chi qarori bor. Hukumatni mazkur qaroriga muvofiq Rossiya oliygohlarida byudjet hisobiga o'qish uchun xorij davlatlari jumladan O'zbekistonga kvota ajratiladi. Bu holatda O'zbekiston fuqarosi o'z mamlakatdagi ta'lim vazirligiga murojaat qilishi lozim. Vazirlik unga tavsiyanoma beradi. Keyin Rossiya idoralararo komissiyasi sirtdan tanlov o'tkazadi. Tanlovdan keyin O'zbekiston fuqarosi Rossiya oliygohlaridan birida o'qish huquqini qo'lga kiritadi. Kvota deyarli barcha universitetlarga beriladi. Mutaxassisning aytishicha, ayrim holatlarda universitetga kvota berilgach, oliygoh xodimlarining o'zi tanlov o'tkazadi. Некоторые вузы России проводят сами отбор иностранных граждан, то есть они получают сначала квоту от министерства на приём иностранных граждан специально. Universitetlar Rossiya ta'lim va fan vazirligidan xorijlik fuqarolarini qabul qilish uchun avvalo kvota oladi. Bu byudjet hisobida o'qish uchun ajratilgan kvotalardan tashqari alohida maxsus kvota. Bu xorijliklar, ya'ni sobiq vatandoshlar uchun ayrim universitetlarning o'zi maxsus tanlov e'lon qiladi. Agarda O'zbekiston fuqarosi bu tanlovdan o'ta olsa, u Rossiya oliygohida bepul o'qish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shuningdek, u stipendiya ham olishi mumkin. Bunda ular uchun alohida tartib. Agar rossiyalik talaba 3 bahoga o'qisa, kam miqdorda stipendiya olishi mumkin, lekin kvota asosida o'qishga kirgan o'zbekistonlik talaba bahosi past bo'lsa ham uning stipendiyasining miqdori o'zgarmaydi, dedi Rossiya ta'lim va fan departamenti mutaxassisi Boris Jelezov. Bugungi kunda Rossiya oliygohlarida 3200 dan ziyod o'zbekistonlik talaba tahsil olyapti. Ayni paytda O'zbekistonda ham Rossiyaning 3 oliygohi: Rossiya iqtisodiyot akademiyasi, Moskva davlat universiteti va Rossiya davlat neft va gaz universitetlarining bo'limlari faoliyat ko'rsatmoqda. Aziz tinglovchi, agar sizning bugungi savolga muqobil javoblaringiz bo'lsa yoki o'z tajribangizda sinalgan holatlar bilan ozodlik olgan javoblarni to'ldira olsangiz, o'z fikr mulohazalaringizni ozodlik saytidagi maqolaga sharh sifatida qoldirishingizni so'raymiz. Shuningdek, yana qaysi savollarga javob topishni istaysiz? Ozod javobga murojaat qiling. Savollaringizni Skype orqali Ozod Skype yoki Erkin mikrofonga yo'llashingiz mumkin. Shuningdek, telefon orqali +420 602 612 713 yoki +420 221 123 381 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, savollaringizni berishingiz mumkin. Ozodlik mail elektron pochta belgisi gmail.com. Ozod comments elektron pochta belgisi gmail.com. Uzbek web elektron pochta belgisi arfrl.org. Maktub yozing. Ozodlikdan xabar oling yoki ozodlikka xabar bering.
Dastur davomida tinglaganingiz xabar va lavhalarning to'liq matnini Ozodlikning internet saytidan topish imkoniga egasiz. Saytimiz manzili o'sha ozodlik.org. O'zbekiston ichkarisida esa saytimizga to'siq qo'yilgan. Bu bugun hech kimga sir emas, lekin o'sha to'siqlarni yengishda sizga Sayfon yordam qo'lini cho'zadi. Shuningdek, mobil telefonlar orqali saytimizga Ozodlik Mobile sizga yo'l ko'rsatadi. Saytimizga kiring, efirlarimizni tinglashda davom eting. Bu Ozodlik radiosi, Pragadan gapiramiz.